Ya kuruyor. Bu şiirim Şerali Jo'rayev O'zbekiston xalq artistiga bağışlanadi. Seriyozmi turib? Kimlarningdan arimadi kimlarnidir g'amlari, arimadi kimlarnidir bu ko'zdagi namlari. Sen Shohi Sulton irusan bu san'at maydonida, parvarish aylamoq kerak bemajon nihollaring. Sen kuyçumas misli bog'bon yurursan bu san'at maydonida. Esdan chiqib qoldi, ay tur. Bu ikkinchi kadr boshlanadi hozir, ha. Ketdim bu ish. Yo'q, gapiravering, o'ylab oling. Yo'q, juttada boshqa ko'rsatib qo'y menga, yoqamayapman.